Assalomu alaykum hurmatli muxlis, sizlar bilan valyuta kurslari kanali. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va video ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Kanalimiz orqali siz O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki e'lon qilgan valyuta kurslarini bilib olishingiz mumkin. Unday bo'lsa, biz boshlaymiz. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki valyuta kurslarini 30 avgustdan boshlab amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra, 1 AQSh dollari 10900 so'mni, 1 yevro esa 10860 so'mni, 1 Rossiya rubli esa 178 so'mni tashkil qilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki valyuta operatsiyalari bo'yicha hisob-kitob, statistik va boshqa hisobotlarni, shuningdek, bojxona va boshqa majburiy to'lovlarni hisoblab chiqarish uchun quyidagi xorijiy valyuta kurslarini belgilaydi. Narxlar O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankining ushbu miqdorda valyutani sotib olish yoki sotish majburiyatini olmaydi. Agarda videoyimiz yoqqan bo'lsa, videoyimizga bir dona like va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.